bo'ladi. O'zbekistonlik tarixchining gaplariga qaraganda, kalta paypoq kiyish bu geylik alomati ekan, shuning uchun issiq tekshirishni yig'ishtirib, kalta paypoq kiyganlarni aniqlaymiz, ayniqsa bozorlarda. Nima deysiz, maska taqmaganlarni nima qilamiz? Endi maskaga emas, kalta paypoq kiyganlarga reydlar bo'ladi. Er talab telegramga kirsam, qanaqadir gruppalarga qo'shib qo'yishgan bo'ladi. Birinchi qiladigan ishim o'sha gruppalarni o'chirish bo'ladi. Har kuni shu ahvol. Bir kuni qiziqib ichiga kirib ko'rdim. 100 ta odam qo'shsiz, 100 ming so'm payni tiqib qo'yamiz deb qo'yibdi. Ko'rib rosa kuldim de. Odamlar ham qo'yga o'xshab qolgan. Kim qayoqqa haydasa ketaveradi. 100 ming paynet qilamish. Ey bolam, dadang senga 100 ming paynet qilmaydi. Bo'pti, dadangni qo'y. O'zingga o'zing 100 ming paynet qilmaysan. Qayoqda kusprishdi bolasi senga paynet qiladimi? Sodda xalqim, ko'zingizni ochinglar. O'zbek xalqiga bunaqa yarashmaydi. Bu gaplarimni hammaga yetkazinglar. 7 ta odamga jo'natsanglar, 7 kundan keyin suyunchli xabar eshitasizlar. Ishlar yurishib, pitib ketasizlar. Ishonaveringlar.